Assalomu alaykum, aziz bizning подписчик larimiz, yurtdoshlarimiz, musofirda yurgan O'zbekistondagi, asosan menga YouTube Studio 75-80% O'zbekiston men va Rubinning videolarini ko'radi deb уведомление keladi, ya'ni analitikada. Sizlar bilan bugun judayam bizning judayam xursandchilik kunimizni bo'lishmoqchimiz. 100 mingta bo'lganimizda, biz yoz oyida 100 mingta bo'ldik, lekin knopkamiz kechikib keldi. O'sha knopkani hozir sizlar bilan ochib, xursand bo'lib, buni bu yerga ilib qo'yamiz knopkani. Salam alaikum. Ruben. Ja, ich bin sehr stolz. Так, bismillohi rohmanir rohim. Emotsiya yo'q, emotsiya yo'q, chunki knopka kechikib Ja, jetzt guck mal, alles offen. Chunki knopka kechikib keldi. Kelganiga ham bir oy bo'ldi, bir oydan ham oshdi. Oh. Qani, emotsiya ochayotgan payt paydo bo'ladi. Ana. Lesen bitte. Alles, das ist viel, Schatz. Do you remember your first subscriber? 100 mingta. Your 100th? 100. Your thousandth subscriber? Chances that you do. And we know Nicht that you alles. Definitely remember your 100,000 subscriber. Your fans may have blah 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 blah. So keep creating blah blah blah. Danke. YouTube. Nima uchun menga knopka berishganini aytibdi. 100 mingta подписчик bo'lsa, YouTube'da shunaqa knopka beriladi. Knopka bu Aber sehr schick, guck mal, schönes Papier auch. Shuga buni bir nimasi, qog'ozi yaxshi ekan deyapti mana. So, toll. Bu sizlarning ham mukofotingiz, azizlarim. Sizlar bo'lmasa shunaqa knopka kelmas edi. Das sieht aus wie eine Visitenkarte. Dirk. Vizit kartasi. Oh. Guck mal, jetzt auch der kleine Puma. Kleine Puma. Oh. Bismillohi rohmanir rohim deng. Deyolmaydi. Bismillah. Tarataran. Wow, ist das edel. Schatz. Узбечка Puma Nargiza deb meni nomim yozilgan, kanalimning nomi yozilgan YouTube knopka. Oynasi ham bor ekan. Mana buni qarang. Oh. Buni qarang mana. Bu sizlarning ham mukofotingiz. Sizlarga katta rahmat. Bu knopkani 100 mingta bo'lganimda olishim kerak edi, lekin kechikib keldi. Kechikib kelmasa ham xursandmiz judayam. Bu yerda haqiqiy oyna. Bu undan hech qanaqa pul mukofoti emas. 100 mingta подписчик bo'lgani uchun shunaqa rag'batlantiradi Google, ya'ni YouTube. Mana. Nima demoqchiman? Ich möchte Robinga rahmat. Robinga rahmat. Menimcha, Robin bo'lmasa, men tez orada 100 mingtadan oshmasdim. Ko'pchilikka Robinning xarakteri, o'zi va men o'zbek ayolning nemisga turmushga chiqqani uchun kanalim yanada ham qiziqarli bo'lib, shunchalik ko'p просмотр bo'ladi deb o'ylaganim yo'q. Lekin men juda ham xursandman. Men bir o'zim emas, albatta Robin ham menga yordam berdi videolarimni olib borishga, sizlarga Germaniya hayotini ko'rsatishga. То есть kanalim Germaniyaga kelgandan keyin juda ham tez o'sdi. Va albatta sizlar ham hissalaringizni qo'shdilaringiz. Sizlarga katta rahmat. Nasib bo'lsa, million bo'lamiz. Million bo'lsa, oltin knopka keladi. Bu hozircha kumush knopka, oltin knopka keladi. Oltin knopkani razmeri bundan sal kattaroq bo'ladi-yu. Mana oltin knopka. Dann kommt ja der nächste bei einer Million. Oltindan keyin бриллиантовый 10 millionta bo'lsa, oltin knopkani 1 millionta bo'lganda beradi. Oh, guck mal, es gibt doch hier so einen Diamanten. Brilliant. Brillant. 10 Millionen Abonnenten. 1 Million, 10 Millionen. Da. Так. Shunga sizlarni ham, bizni ham tabriklaymiz. Gratulieren. Ja, und wir müssen jetzt olib qo'yishimiz kerak bu yoqqa. Da. Jetzt, да? Давай. Otasi давай, ich kontrollieren, du machen. Wie ich mache. Du machen. Schatz, da müssen wir zwei Nägel haben. Mit diesem, Zwei. Zwei. Ja, zwei auch komm. Kelaman hozir ikkinchisini. Zwei. Ikkita. Hozir olib kelaman. Biz aytaman qayerga ilishdi otasi. Was muss sollen? Messen. Messen. Men qarashim kerakda уровень ini. Vielleicht das. So ist schön, ja. Zentrum oder nicht? Schatzka, ushlab turing, men ko'ray. Ich finde das gut. Nein, ich muss gucken. Live qilganimda ko'rinib turishim kerak, ko'rinib turishi kerak orqasida. Otasi, ushlab turing, eine Sekunde bitte. Das Sekunde, ich muss gucken. To'xtangchi. Mana shunday bo'lsa, ko'rinib tursa, Zentrum. Hozir yordam beraman, otasi, to'xtang. Yordam beraman, to'xtang. Ist doch nicht gerade. Wo ist das Loch? Egal, plus Zentimeter. Aber wo ist noch? Легкая, egal, сюда machen. Ah. Ja. Ushlab turing, ushlab turing, ushlab turing, ushlab turing, ushlab turing. Big'ingin bitta. Tushunmaydi o'zbekchani. Men nemischani bilmayman. Da, sehr gut. Kaşık bisschen. Nicht gerade, to'xtang. Erste guck mal, Schatzka, erste guck mal das. Wieso? Ja, das ist gut. Gut? Da, давай. Ja, da war wo? Da. Egal. Nicht egal, das sind Löcher drin. Erste eine, ja? Mhm. Ja, nächste. Aber Zentimeter brauche ja. Da. Ushlab turing. Bringen. Tushunmaydi ushlab turing degan gapni. Ja, hast schon richtig gezeichnet. Нет, richtig. Плюс-минус, ja? Ein bisschen. Ich glaube, da nochmal. Probieren erst, warte. Warte, erst probieren. Da. Ja. Jetzt guck mal aus der Ferne. To'g'ri bo'ldimi? Yo'q. Ja. Richtig. YouTube кнопка. Danke, Schatzka. Keyin qani o'tiring, qani endi mana yoqqa aytaylik, chuchug'inlashaylik qani. Mama. To'g'rimi? Ana shuni ilib qo'ydik. Otasi keyin endi. Ketdi Robin. Bir qandaydir bilasizmi, shuncha energiya kutdim men. Qanaqa bo'ladi deb, ana. Qanaqa bo'ladi, boshqacha sharlarni qo'yib. Quyoshim chiqmadi bugun. Boshqacha energiyada video olmoqchi edim. Bir oydan 2 oy bo'lyapti mana, bir oydan oshib ketdi. Lekin o'sha men kutgan energiya kelmadi boyagi, bilasizmi, o'zimdaqa nima ilhom kelmadida. Boshqacha atmosferada video qilmoqchi edim. Mayli, shunday bo'lsa ham qancha cho'zish mumkin. Buni kutsang hech qachon vaqt kelmaydi. Shuning uchun mana ilib qo'ydik. Pumani ham rasmi chizilgan. Ko'rsatayin. Mana qarang, pumani rasmi chizilgan. Mana pumacha. Узбечка Пума Наргиза. Yo'lga salgina qiyshig'im bo'ladi. Shunga rahmat sizlarga. Давайте million bo'laylik. Meni yaxshi yomon gapirgan подписчик larimdan ham xafa emasman. Ularning ham bu karomati, bu knopkani kelishidan ularning ham karomati, meni yaxshi ko'radigan, meni qo'llab-quvvatlaydigan подписчик larimga esa alohida katta rahmat aytmoqchiman. Borlaringizga shukur, sog' bo'ling. Nimaniki orzu havas qilib, niyat qilib, o'sha orzu niyatlaringiz sari yursangiz, albatta erishasiz. Shunaqa. Endi nasib bo'lsa millionga harakat. Bu knopka sizlarning menga bo'lgan ishonchingiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Tez kommentariyada meni tabriklanglar-da. Tezgina tabriklanglar.